Assalomu alaykum yurtdoshlar, mana suvdan chiqarib oldik. Belebinin nasos 50 ga chiqyapmiz. Mana shu damashni bog' desak ham bo'ladi. Mana shu meva daraxtlar suv ichadi, nasib qilsa. Andijon Furkat Banisadan 2 kilometr tepedamiz, balandroq joydamiz. Kilometr salkam kilometrdan chiqdi. Belebinin nasosga chiqdi. Belebinin nasosga chiqdi. Kavledigan uchimiz qolib ketdi, sinib. Yo'qotish bo'ldi. Qimmatbaho 3 sinib qolib ketdi. Chiqara olmadik. Bir marta singan edi, olgan edik. Ikkinchisida yana sindi. Bu yer o'ta toshli zona ekan. Sindi. Rezbadan chiqib ketdi xullas. Melki rezbadan to'kiroch bergan melki rezbadan qo'yib yubordi. Ustidan svarka ham qo'ygan edik. U svarka toshda ishqalanib, yedirilib rezbadan qo'yib yubordi. Hech qisi yo'q, bunaqa holatlar ham bo'ladi. Suvni chiqarib oldik, Xudoga shukr. Bugun qor yog'di mana Andijonga. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hammaga rahmat. Yangi bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Ertaydan chiqqan suvlarni videoga olib tashlab turamiz, ko'rib turasizlar.